Nega Yuksak Travelning umra paketlari 800-900 dollar emas? Videoni oxirigacha ko'ring, batafsil ma'lumot beramiz. Avvalo, biz sizning umra safarida faqat ibodat bilan mashg'ul bo'lishingizni istaymiz. Shuning uchun mehmonxona, taom yoki tashkiliy masalalarda qiynalmasligingiz uchun bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. Biz sizga standart deb oddiy ekonom paket bermaymiz. Bizdagi standart bu haqiqiy qulay, yaqinlaringizni ham bemalol jo'nata oladigan, o'zingiz ham xotirjam borishingiz mumkin bo'lgan darajadagi xizmatdir. Mehmonxonamizda har kuni 3 mahal milliy va halol taomlar tayyorlanadi. Safarda ham o'z yurtimiz ta'mini his etasiz. Xotirjam va mazali taomlar bilan ibodatingizga ko'proq vaqt ajrata olasiz. Shu sababli narxlar bizda 800-900 dollardan boshlanmaydi. Chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Hoziroq biz bilan bog'laning. Nega Yuksak Travelning umra paketlari 800-900 dollar emas? Videoni oxirigacha ko'ring, batafsil ma'lumot beramiz. Avvalo, biz sizning umra safarida faqat ibodat bilan mashg'ul bo'lishingizni istaymiz. Shuning uchun mehmonxona, taom yoki tashkiliy masalalarda qiynalmasligingiz uchun bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. Biz sizga standart deb oddiy ekonom paket bermaymiz. Bizdagi standart bu haqiqiy qulay, yaqinlaringizni ham bemalol jo'nata oladigan, o'zingiz ham xotirjam borishingiz mumkin bo'lgan darajadagi xizmatdir. Mehmonxonamizda har kuni 3 mahal milliy va halol taomlar tayyorlanadi. Safarda ham o'z yurtimiz ta'mini his etasiz. Xotirjam va mazali taomlar bilan ibodatingizga ko'proq vaqt ajrata olasiz. Shu sababli narxlar bizda 800-900 dollardan boshlanmaydi. Chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Hoziroq biz bilan bog'laning. Nega Yuksak Travelning